Xullas, aka, mana bu yashil kaliti bo'ladi. Ichiga solib qo'yasiz. Bemalol, bo'ptimi? Xullas, bugungi mashinamiz Labo bo'ladi. 24-iyun bilan video olamiz. Bekoboddan kelgan klientimiz. Instagramdan ko'rib keldingizmi? Ha, Instagramdan ko'rib. Ko'ngildagidaymi, do'stim? Ko'ngildagi. Hammasi? Hammasi zo'r bo'ldi, aka. Hammasini kelishtirib, Ha, чётко qilib hammasini berdim, ha? kelishtirib. Ertalab Sifatli, keluvdilar, zo'r. Kechki payt mana bitdi, Ha. to'g'rimi, aka? To'g'ri, aka. Bo'ldi. Bitta boshidan ko'rsatamiz, mayli? Balandligini standart qilganmiz, 1.55. Hop, koronani o'zimiz o'rnatib berdik. Balandligi bo'yicha чехол solib berdik, полик solib berdik. Полик ham solib berdimi? Bormidi? Kerak bo'lsa solib beramiz lekin. Mana. Ovoz eshitilyaptimi, yo'qmi? Yashiklar qo'yildi, gabarit chiroqlar bor. Ressor qo'yib berdik, a? Ressorni ham qo'yib berdik. Hop, orqa tomonidan ham gabaritlari mana. Ichki tomonni bitta ko'rasizlar. Eshigini qalinligi 5 bo'lgan. Hech qatida hech qanaqa hech nima ko'rinmayapti. Mana, oppoq bo'lgan. Pol qismi ham butun. O'rtoqlar, kimga shunaqa xizmatlarimiz kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol murojaat qiling. Do'stim, ko'ngildagidaymi? Aka, zo'r. Rozi bo'ling. Zo'r. Rozi bo'ling. Men roziman, aka. Tavsiya qilasiz? Ha, tavsiya qilaman, kelinglar. Ishlari zo'r. Ko'ngildagiday. Rahmat. Bo'ldi.